Sherikchilik juda ham ajoyib narsa. Aytganingizdek, bunaqa holatlar O'zbekistonda tez-tez bo'lib turadi. Bunaqa holat bo'lishini eng asosiy sabablaridan biri ko'pchilik qadriyatni to'g'ri kelishini hisobga oladi-da, lekin biznesdagi o'zini o'rnini hisobga olmaydi. Kim o'sha boshlayotgan ish uchun nima beradi? Ko'pchilik o'ziga o'xshaydigan insonlar qidiradi-da. Bir-birini to'ldiradigan emas. O'shaning uchun ham o'z o'rnini topisha olmaganliklari uchun, vakolatlarini to'liq belgilab olishmagani uchun va boshida yozma kelishmaganliklari uchun eng asosiysi mana shu yozma kelishmaganliklari uchun shunaqa oxirida kelishmovchilik bo'lib qolish ehtimoli bor. Sherikchilik haqida alohida treninglar bo'ldi M-Factor'da. Biz ham 3 marta alohida ma'ruza o'qiganmiz. Aytishimiz mumkin bo'lgani boshida kim nima bilan kiryapti? Kim qaysi pozitsiyada turib ish qiladi? Kim kompaniyaga nima beradi? Foyda qanday taqsimot qilinadi? Zarar qanday qoplanadi? Konfliktli holatlarda, munozaralar holatlarda bu munozaralar, bahslar qanday yechiladi? Boshida hammasini yozish kerak. Yozmasa bo'lmaydi sherikchilikda. Yozib tashlash kerak.